Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Ko'rib turganingiz Xerox ko'rsatuvi va bu hech qanday ko'rsatuvga taqlid emas. Faqatgina biz bugun sizlarga Xerox ko'rsatuvini suratga olinish jarayonlari, ularni shuncha fursat mobaynida bosib o'tgan yo'llari, kamchiliklari, xatolari, yutuqlari bilan uni suratga olish jarayonlari bilan sizlarni yaqindan tanishtirgimiz keldi xolos. Xerox ko'rsatuvi birinchi marotaba Zo'r TV telekanali orqali 8-sentyabr kuni efirga uzatilgan. Xerox ko'rsatuvi parodiya janriga asoslangan. Bu juda katta imkoniyatlar beradigan janr va hozircha bu janrda boshqa ko'rsatuv yo'q. Biz asosan xalq sevib ulgurgan ko'rsatuvlarga parodiya qilamiz va tomoshabin hech qachon o'zi sevgan ko'rsatuvni ko'ra olmaydigan kazuslarni ko'rsatamiz. Rostini aytsam, agar Xerox ko'rsatuvi ma'lum bir ko'rsatuvga parodiya qilsa, bu qandaydir ma'noda parodiya qilinayotgan ko'rsatuv uchun maqtov, chunki bu ko'rsatuv xalq tomonidan ko'rilayotganidan darak. Xerox ko'rsatuvi nafaqat ko'rsatuvlar, balki xalq ko'rib sevgan eski filmlarga ham parodiya qiladi. Bu tomoshabinga juda yoqdi. Masalan, Esmeralda, Qissanat askabi nomlarini aytilishini o'zi yoq tomoshabinda nostalgiya va yoqimli tuyg'ular uyg'otadi. Esmeralda. Xos Armando. Ha. Men keldim. Keldingizmi? Ha. Xos Armando. Kecha qayerda edingiz? Uyda edim. Alda men Xos Armando kecha diskotekaga bordingiz-ku. Tushunmadim. Instagramni ko'rdim. Instagramda? Ha, Domingo xolam aytdilar, Instagramingizda, do'stingizda bor ekanlar. Adrian. Graciela. Onam meni otboqarga yerga bermaydilar. Ye. Bergan va'dalaringizchi? Bergan va'dalarim unutishga to'g'ri keladi. Uchun nimasiz? 100 ming pulni unutib oladimi? To'g'ri chuni. Onam meni Jose Miguel Alfonso de Caballero de Sancho Soprano Armandoga yerga bermoqchi. Bittasini tanlasangiz olasizmi? Kadr ortida jamoasida juda ham ko'plab insonlar mehnat qiladi. Operatorlar, chiroq ustalarimiz, kostyumerlarimiz, grimyorlarimiz va mana shu suratga olgan narsamizni xalqqa bir chiroyli ko'rinishda taqdim etishimizga bizga yordam beradigan montajyorimiz, montajchimiz Nuriddin Ganjayev. Aktyorlar jamoasiga keladigan bo'lsak, ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmedov bizga badiiy rahbar, ularni turmush o'rtoqlarini o'ynagan Umidaxon Nurhamidova, ular bu mani fikrim juda ham qoyilmaqom juftlik bo'lib, mana shu sentyabr oyidan boshlab mana shu kungacha ular eng zo'r, eng kulgili juftlik deb bilaman. Bu narsani juda ham ko'pchilikdan eshitganman. Hatto kechnaqa gaplar ham bo'lib ketgan. Mirzabek Xolmedov Umida Nurhamidovani rostdan ham eri ekan degan gaplar bo'lib ketgan. Otajonis. Hov. Men miyamga bitta fikr kelib qoldi. Yo'q-a? Sizda miya bormi? Otajonis, darrov kamsitma. Tovba qildim. Hazillashyapman. Ha, xo'p. Otajonis, bizga ham qishloqdan uy olib bering. Kichkinagina, shiringina. Ha? O'zi qishloqdagina shahar orzu qiladi-yu, sen qishloq ketmoqchimisan? Otajonis, qo'yvering, mayli. Qishloqning havolari toza. To'g'ri, qishloqning havosi yaxshi. Qishloq odamlari ham yaxshi. Ha, ochiq ko'ngil. Ha, o'zi devor yo'q, eshigi yo'q. Qachon kelsangiz, eshigimiz ochiq deydi. Men o'zim telefon qilaman sizga. Adasi? Bo'pti, nazar oshna. Xo'p, labi. Voy, adasi. Labi, labi, labi. Keling, keling, keling. Voy. Hali zo'r narsa topib oldim, adajonis. Endi qachondan beri qog'oz zo'r narsa bo'lib qoldi. Shoshmang. Bu yerda siz anu armiyaga borganingizda menga yozgan maktubingiz ekan. Yo'q. Voy, biram chiroyli yozgan ekansiz, adajonis. Qarang, qarang, o'qib beraman. Jonim. Charchamay yuribsizmi? Yaqin kunlarda
harbiy xizmatimiz yakuniga yetib qoladi. Yaqin kunlarda siz bilan ko'rishamiz. Men sizni sevaman deb sizni shunqaringiz. Voy. Umduchimiz. Siz ham yaqin kunlarda hayotingiz tugaydi degan xabar kelyapti. Voy. Nega? Adajonisi toba. Bu yerda chiroy. Harbiy xizmatda bo'lmaganman u. Armiyaga bormaganman u. Qattan men sizni shunqaringiz qilib qolaman. Ha? Voy, o'lmasa. Voy. Ve, kimma xati bu? Voy, bilmasam adajonisi men. Ne bilmaysan? Yo'q. Kimma xati? Yo'q, yo'q, to'xtang. Kimma xati deb. Hozir to'xtang, to'xtang adasi. Ve, bexki. Hozir, hozir adasi, hozir. Va albatta yosh aktyorlar guruhida mana shu 4 ta yoshlarimiz Sevara Xon Mansurova, ajoyib aktrisa. Ulug'bek Xoliqjonov ham akamiz, ham do'stimiz. Va Mohirbek polvon, Mohirbek Fayzullayev ukamiz, shogirdimiz. Kamina bu ko'rsatuvda rejissyorman, ham aktyor, ham ssenariy muallifiman. Ssenariy deganda albatta faqatgina biz emas, bizga ko'maklashib yuboradigan bir qancha avtorlarimiz guruhi mavjud. Ozod, sen o'zingga kim yoqmaydi? Jamol. Yoqmaydi masul, lekin mana shu odam bo'lmaganda menimcha proyekt yanada tezroq rivojlangan bo'lardi. Yangi ssenariylar, yangi hazillar, odamlar tasavvur qilmaydigan obrazlar paydo bo'lardi. Menimcha bu odam Maftuna Begmurodova. Kim bu Maftuna Begmurodova? Xotinimda ha deb ssenariy yozaman desam, bolani berib qo'yaveradi. Mana bu narsani qiling, mana bu narsani qo'ying, men ssenariy yozishim kerak deb umuman chalib qolaman. Xeris ko'rsatuv paydo bo'lishiga o'zi asosan real hit ko'rsatuvi sabab bo'lgan. O'tgan yili biz o'zimiz Instagram tarmog'imizga shu real hit ko'rsatuviga telefonni o'zida parodiya, ya'ni taqlid suratga olib internet tarmoqlariga joylashtirganmiz va u bir kun ichida juda ham keng ommalashgan. Undan so'ng shu real hit Jahongir ukamiz, "Aka, menga yana syomkalar, mana shunaqa parodiyalar ko'rsatuvimizga taqlidlar olib bering" deb menga murojaat qilganda, bir qancha parodiyalar qilganmiz-u, keyin nimaga boshqa ko'rsatuvlarni parodiya qilmaymiz degan fikr tug'ilib, qolgan ko'rsatuvlarni parodiya qilib, birinchi sonda shu real hit Mehr ko'zda cover up va albatta time off ko'rsatuvlari parodiya qilingandi. Choko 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 chokolatta. Adasi, tarus. Choko choko choko. Onasi, nima ko'ryapsiz? Ano, cover up degan ko'rsatuv bor-ku. Ano, hamma ashulalarni buzib yetadigan. O'sha, qarang ishdi. Voy, zo'r edi. Yuzganni cover up der ekan. Ha, cover up dedi. Nima, onamni aytganing? 27 yil oldin mana hayotimni cover up degan ekansanlar-da. Cover up deyman. Dadayni ko'proq yosh ko'rasanmi? Yo oyingni? Bog'cha pamiz. Bog'chada urishasizlarmi? Kim yutadi? Bog'cha pamiz. Katta bo'lsang kim bo'lasan? Men totta bo'lsam sizga uylanaman. Voy. Men sendan kim bo'lasan deb so'rayapman. Banki bo'laman. Ha? Unda men seni kutaman bo'lajon. Yaxshi ko'rganing bormi? Bor. Ikkita. Boho bilan Alisher. Nimaga ularni yaxshi ko'rasan? Bohoni mashinasi bor. Alisher bo'lsa yaxshi ko'raman. Madam, nima yana bittasini og'zi boylar. Hurmatli boshlovchi, ishoning, shunaqasi foydaliroq bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Bugungi o'yinimizda sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Nima yig'lasizlar? Mani qaytaraman, men bilasizlar. Ovozga nima qilyapsan, qaramaysanmi? O'yin zo'r boshlanmoqda. Ha, zo'r, boshlanishdi.
Xonada 10 daqiqaga yetarli kislorod bor. 10 daqiqaning ichida xonadan chiqib ketishingiz kerak. Vazifa tushunarlimi? 10 daqiqa. Voy. Mana shu. Ishini o'ldiribdi. Ishini qidiramiz tez. Kalit. Qara yaxshilar. Kalit qidirlaring. Kalit shkopda. Jonim, men siz bilan boshqa umuman ko'risha olmayman. Voy. Bor, tashqarda gaplash, bu yerda gaplashma. Kalit. Ulug'bek? Ha, mana bu yerda Ahad Qayumni kitob bor ekan. Shuning ichida balkim kalit bordir. Aka, Ahad Qayumni kitobida ma'no yo'q, kalit nima qiladi? Bu gaping ham to'g'ri. Qidir. Qidiraman. Qidiryapsizmi? Qidiryapman. Sanchi. O'sha tarafda qidirib turavering, bu yo'l tomonga kelmang. Ulug'bek, kamroq nafas ol. Topilmayapti boshqa. Aka kechirasiz, kalit qatta bilmaysizmi? O? Yoshim mana mashinalarim bilan. Suratga olayotganimizda ustozimiz Mirzabek Xolmedov takrorlanmas improvizatsiyalari bilan hazillarimiz yana ham kuchli ko'rinishga keladi. Mashinaga o'xshaysan mana. Qaysi mashinaga? Qanaqa mashinaga o'xshayman? Inamarkaga o'xshaysan, inamarkaga. Nimaga? Ey, qiladigan ishing hammaning qiladigan ishidagi faqat qimmatga tushasan deb. Nima edi so'zi? Xarajatlar. Qiladigan ishing hammaniki bilan bir xil. Bo'ldi, ay, bitta olamiz. Sen Dinamarkaga o'xshaysan. Nimaga? Yo, qiladigan ishing hamma bilan baravar, lekin qimmatga tushasan deb. Qachon? Xarajating ko'p deydi. Ha, xarajating ko'p. Boshqatdan boshlading. Mana sen Dinamarkaga o'xshaysan. Nimaga? Nimaga? Yana so'z esimda yo'q. Qiladigan ishing hammaniki bilan bir xil. Xarajating ko'p. Bo'ldi, tushundim. Masalan, sen Dinamarkaga o'xshaysan. Nimaga? Qiladigan ishing hamma bilan baravar. Lekin xarajatim ko'p, to'g'rimi? Salom, mashinaga o'xshaysan. Qanaqa mashinaga o'xshayman? Ko'rmasdan gap. Ko'chmatda urilib, ag'darilib ketgan mashina. Ya, hazillash. Xerox kelajagi. Biz kelasi bizni rejalarimiz albatta biz mana shu siz bilgan formatdan uzoqlashib ana endi sahnada tomoshabinlarning ko'z o'ngida biz jonli parodiyalarni, jonli sahna ko'rinishlari, san'atkorlarning o'zlarini suratga olish maydonchasiga chorlab, ularni qiyofadoshlari yoki bo'lmasam ularni parodiya qilishga, ya'ni taqlid qilishga harakat qilamiz. Albatta bizi yangi rejalarimiz tomoshabinlarimizga ma'qul keladi degan umiddamiz. Xerox ko'rsatuvi bu ketishda qayergacha boradi deb o'ylaysiz? Endi Xerox ko'rsatuvi qayergacha boradi bilmadim, lekin san'atkorlarimiz shu bizani ustimizdan shikoyat qilishda davom etaversa bu aniq portalgacha boradi. Xerox ko'rsatuvini yutug'i bu albatta birinchi o'rinda siz aziz tomoshabinlar. Shu oz fursat ichida o'ziga yarasha Xerox ko'rsatuvi yetarli darajada tomoshabin yig'a oldi deb o'ylayman. Buni hattoki internet tarmoqlarimizdan ham bilishimiz mumkin. Instagram sahifamizga 20 mingdan ziyod obunachilar obuna bo'lishgan. Biz Instagramda taqdim etayotgan rasm, videolarimizga ham yaxshi fikrlar juda ham ko'p kelmoqda. Ko'rsatuv boshlanganda 3-4 insonlardan keyin muxlislar telefon qilib o'zligi fikrlar berishgan paytda ham bo'lgan. Instagram orqali anu ko'rsatuvni parodiya qilinglar, mana bu ko'rsatuvni parodiya qilinglar, mana bu ko'rsatuvni, mana bu xatosini parodiya qilinglar deb juda ham ko'plab tomoshabinlar o'zligi fikr berishadi. Ularning fikrlariga asoslanib, ularning fikrlaridan kelib chiqqan holatda biz ana shu ko'rsatuvga taqlidlarni, parodiyalarni suratga olishda harakat qilamiz. Ba'zan
katta katta sahnalarimizdan ko'ra kichkina-kichkina sahnalarimiz, kichkina-kichkina roliklarimiz muvaffaqiyatli chiqib qoladi. Azizlar, bu Wi-Fi kanali va biz ko'chada nomaqbul ishlarni qilayotgan sevishganlarni qo'lga olamiz. Marhamat, ketdik. Qani, yur, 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 ket, ket, ket. Ha, qaldirg'ochlar, uyalmaysizlarmi o'qish payt? Tushmadim. Nima bu? Sardor aka? Nima qilsam bo'ldi, nima bu? Jiyanimga qarayman deb ketuvdingku. Mana jiyanim. Shu jiyanimmi? Ha, jiyanim. Tog'inga o'xshadi-yu, nima bu? Bevafo ekansan. Bevafo dunyo. Bevafo dunyo. Tanimayman. Siyonga ham qilgim kelmay qoldi. Buni sog'ib kim bo'lib chiqadi? Bilmaysan. Hali ketdi. Chamangi sovchi yuborsangiz, shunda to'rtinchi barmog'imdan bo'yaman. Ha, qaldirg'ochlar. Bu Wi-Fi kanali. Chunman. Uyalmaysizlarmi, nomaqbul ishlarni qilishga xalq bor joyda, yoshlik yuribdimi yo'da, o'rnak bo'yapsizlarmi sizlar, ha? Uyalmaysizlarmi? Ha? Mayg'ar aka? Oke. Qani Wi-Fi kanalidanmisan? Ha, oke, urushni bilaman lekin. Urushmaydi, menga kerak emas. Ha. Sani ikkita yoshni o'tirganlarga xalaq beradigan sansan-da, ha? Mana oke, mana. Mayg'ar aka? Ish bor-da? Qanaqa ish, oke? Mani yuzimni xaralashtirmang-a, shu tinniq olib bera olasanmi? Aylimi? Ash operatorlardan so'raydi. Bo'l, xiralashtirmalari? Bo'l, bo'l. Mana, oke, xiralashtir. O'tiringmi? O'tiring. Olasiz, turing, olasiz, o'tiring. O'tiraman. Bu gapingiz bormi, oke? Ha, bor. Pushaymonligingizni gapiring. Nimadan pushaymonsiz, oke? Ha, nati? O'zingcha ham mendan zo'rini topa olmaysiz, nimadirlar deding. Qaragin, chiroyliligi. Nima qila olasan endi? Ajab bo'pti. Bu kuningdan battar bo'l. Toba qildi. Hozir, hozir yoshligi nima bo'lgan o'zi? Yaxshi fikr bor joyda yomon fikr ham bo'ladi. Bizga yomon fikrlar ham, bo'lmabdi, mamnaqa bo'pti, bachkana, u mamnaqa, bu mamnaqa, anuni roli o'ziga yarashmaydi, buni anaqasi o'ziga yarashmaydi deb turib juda ko'p fikrlar berishadi. Shunaqa fikr yozadiganlarga ham rahmat. Demek ki hammani ham ko'ngliga birdek yo'l topish juda mushkul. Boshqa telekanaldagi ko'rsatuvlar minnatdorchilik bildirishdi. Sizlar bizni parodiya qilgandan keyin tomoshabin bizani ko'radigan bo'ldi deb yaxshi fikrlarni aytishdi. Maqtovlar juda ham ko'p bo'ldi. Bu maqtovlarga uchib ijoddan to'xtab qolmadik, yana ham ijod qilishga harakat qilyapmiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Xerox ijodkorlari, iltimos, meni parodiya qilmanglar, yetadi. Chunki oz. Alo. Assalomu alaykum ulug' aka. Zo'r, rahmat. Juda ham zo'r chiqyapti. Rahmat kattakon. Rahmat. Azizlar, keyingi seshanba sizlar bilan yangi talqinda, yangi ko'rinishda didor ko'rishguncha. Haftaning har seshanba kuni soat 18:00 da bizni kuzatib boring. Zero Xerox bugungi kun taqlidi.